Oldingmi? Biz hozir PP qilamiz buni. Bittasi bilan. Hozir ko'rasan. Yo, komanda otma, erkak bo'lsang, erkak bo'lsang otma. Chiqib ketaman. Ha, bo'pti. Ketdik. Ketdi, alla. Voy. A, qanaqa jon ketyapti? Jonkuyarlik bormi? Ye, Qanaqa jon jon ketyapti? to'la. Voy voy, nima? Voy, bu Jonlan ketdi. Nima, meni tepaga olib olyapti. Nasr akasini to'g'rilab ol. Yo, yo, yo. Nasr akasi to'g'rilamasa. Dumaloq. Nima qochyapsan? Ha, to'xtab tur emasmi? Yo, Ahmad erkakmisan? Aye. Erkakmisan, Ahmad? Erkak emas ekansan, chiqib ketaman. Voy, oldin yozishim kerak. What the hell? Yurmayapti meniki, to'g'ri? Voy, uchib ketyapman-a. 3 kishi bo'lganda voleybol o'ynar edim sen bilan. Voy, kuchli-da bu. Ahamiyat bersan, a? Dardashayman, bor janob. Voy. Kamondan ishga solish vaqti keldi. Otmaganman uni, erkakmisan? Erkakmisan? Ketdimmi? Ay, qo'rqib ketdingmi bolaga? Baytga o'shasan. Men kamon olmaganman. PP qilasanmi bolaga? Men kamon olmaganman, erkak bo'lsang kamon olma. Kamon olma, kamon olma erkak bo'lsang. Olmayman, bitta zo'r ish qilaman. Qara, ana senga bo'ladi. Dehdir, u ana, u ana. U ana. Nima qilish mumkin? Nima qilish mumkin? Yo'q, kamon olma, olma, kamon olma, olma. O't deydi. Ajab bo'lsa. Zat portlayapti yog'da. Qachon o'lar ekan bu? Joni to'la ekan. Ye, joni kam qoldi uni. What the hell? O'y, yurmayapti, to'g'rimi? Nasr aka. Bu Nasr akasini to'g'rilab. Yo, Nasr akasi mo'mos kattalik, kichkinalik qilyapti. O'sha to'g'rilab. To'g'rilab. To'g'rilab olmaydimi? Ketdik. Go. Go, ketdi, ketdi, ketdi. Voy, men uralmadim. Voy. Qancha joning bor? Voy, Yet to'la. Kam to'ldi. Voh, bu qancha davom etadi? Voh, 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 o'chirib yuboryapsiz. Qanday, qanday? Yo'q, otmada. Chiqib ketaman. Sariq jonim paydo bo'ldi. Nima uni yuri bo'lmayapti. Ura, ketdik, go. Orqangga qayt, orqangga qayt. Qaytaymi? Ketdik. Chalmaymisan? Ketdik, davay. O, Bola kambag'al chiqishi uchun like va o'sha obuna bo'ling. Ikkinchi qism albatta chiqadi. Urush turgan paytda ajoyib fursatda aytishgan. Voy. Ko'rdingmi qanday osmonga chiqqan? Bo'ldi, endi bitta arenadan chiqish yo'q, bolakay. Voy, udar ekan lekin qiliching bor. Nima? Ye, joni kam ekan, bu joni to'la. Ketdik, ketdik. Kel mana aka. Blokimni olay. Mayli, olmay qo'y. Olay. Yo'q, aka. Assalomu alaykum, bratan. Ne, munchasan? Shu yerdan ham tekkizaman-da, men merganman. Yetib kelmaydi, ko'paytgacha. O'g'rim, mashdan qo'ysang zo'rsan, mashdan qo'ysang zo'rsan. O, qani, qani. O, yonimga tushdimi? U manaqa tushdi. O, ishda o'tishdi. Yo'q. Молодец, молодец. Kelasanmi? Nega kuchli, pastga tushdi. Merganman-da men. Birga bir bosham, shu pastga. To'xtatdim. Hozir yo'q, qarmoqdan topildi. Давай. Chekka, chekka, chekka. Men ketdim to'g'ri. Bo'pti, mana tushyapman, tushyapman, mana tushyapman. Tushaman hozir. Voy, shu yerdan tushaman. Vaka, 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 vaka. Ko'ting. Tarix kerak odamlarni bori. Ya urmayapti bori. Qantaraman. O'z arenaga chiqib qoldik-ku. Voy, davay, arenada qantaraman. Nima urma? Unda qaysindi, unda qaysindi. Voy! Men yetdim, короче, men yetdim. Men yetdim, короче, men yetdim. Kim zo'r ekan, qanisan? Kim zo'r ekan? Narsamni qaytarib ber, yana bir marta Kim zo'r ekan, bosaylik. kim zo'r ekan? Men zo'rman, uy, yonyapman, yonyapman. Qilichimni, qilich, qilijim yondiramikan? Ha, Qancha sen. kelsang ham ke, baribir o'ldiraman seni. Tushundingmi? Qanday bo'lar ekan? Bo'pti, narsalarni qaytarib ber, aslahalar. Qanaqa qaytarib beraman? Qanaqa qaytarib beraman senga? Ha, iltimos, bir marta, bir marta, bir marta urishaylik. Yo'q. Menga bo'pti. Narsadan ketib bo'pti. Narsalarim bilan o'sha men bo'pti. Menga shu Qanaqa? aslaham bilan tentamni ber xolos. Men aslaham yo'q. Mayli. Men aslaham bilan nimamni ber? Toporni, voy, voy, Qilsamikan? Yo'q. Bitta endi men Qilsamikan? Yo'q. Yo'qamikan menga qilsang? Yo'q, yoqmaydi ekan. Voy. Bitta tentam bor, uy yonyapti. Voy. Iltimos. Menga ham tentam bor, nima deyapsan? Давай. Voy, давай. Qo'yib bo'ldim. Ye, men o'laman hozir. Ha, voy. Qaytarib ber narsalarimni. Bot ekansan. Videoni olib bo'ldingmi? Ey, Videoni olib bo'ldingmi? ay, yutqizdim men. Ha, bo'ldi, давай o'ynaymiz, давай endi. Yana bir martami? Yo'q, bo'ldi, qo'yib yuboramiz videoni. Bo'l. Qo'yasanmi? Hozir. Yo'q, yo'q, seni yutqazdirib beraymi? Yo'q, kerak emas. Hozir shu Yaxshi bo'ldi-yu bu, qo'y, yaxshi bo'ldi-yu.